Bugun bir food blogerni bir videosini ko'rib qoldim. Shunday ovqat yoqmaydi menga, shuni aytib ko'rayin deb aytjak bo'ldim. Qani o'xshaymi yo'qmi, oxirida sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Xamirni oddiy etib qaramiz, lekin vellarni ko'rsatmadi. Xamirni ishlatib nog'a qargani, nog'a yog'laganini ko'rsatmadi. Men o'zim bilganimcha aytib ko'rdim. Suvga duz solib, oddiy xamir etib qo'ydim. Keyin shunday zuvalachalarga bo'ldim hammasini. Menda 6-7 zuvalacha chiqdi menimcha. Keyin shuni etib yoyiladi ekan. Ustidan yog' surtdim. Lekin u videoda nav yog'liqini ko'rsatmadi. Oddiy yog'mi yo saryog'mi, uni bilolmadim. Lekin men shu o'zim uyimda bor shidroletadan surtdim, eritib. Har qatini shuni etib yog'lab, usti-ustuna zuvalachalarimizni ozgina yoyib qo'yib qo'yamiz. O'zini 1 soat davomida shuni etib paketni orasiga tiqib qo'ydim. Yumshoq qoladi ekan xamir. Keyin shuni etib qo'lda cho'zib-cho'zib yoydi. Yoygich ishlatmadi. Shuni etib qo'limda ozdan-ozdan cho'zib, yupqa qog'ozdan etib yoydim. Menda 2 xil nachinka bor, go'shtdan ham katadan. Shuni solib etib ko'ramiz yana. Yaxshilab hamma yerini yupqa etib yoyib, keyin yana bir ustuna o'zini buklab qo'yamiz ekan. Arka fonuma e'tibor etmanglar, ashqal-tashqal chiqib yotibdi. Bolam bilan to'lashib aytib bilmadim, menlarni taxlashib etmadim. Bu ovqatni zo'rdan etdim o'zi. Keyin 2 qat etgandan keyin yana cho'zamiz. Ozgina yirtilib aytishi mumkin. Uzilib yirtilishi mumkin. Unga ahamiyat beramiz. Arasida qolib ketadi. Keyin ichini etib ruletda etib o'raladi ekan. Cho'zib-cho'zib. Meniki dabbiroq bo'lib ketdi, lekin sizlar ozgina ariqroq etsangizlar ham bo'ladi. Keyin ichini etib tuxumni sarisini surtib, ustidan kunjut sepdim. Yarim soatga qo'yib berdimda pishganlarini tayyorlari. Yana shunday bo'lib chiqdi. Ichi ham yaxshi pishdi. Yana shunday bo'lib chiqdi. Lekin to'g'risini aytsam, meni videodagidek umuman boshqacha edi. Meniki boshqacha chiqdi. Yo u ko'p sir sanoatlarni ko'rsatmadi, yo meni o'zim apim yo'q o'xshaydi. O'xshamadi unchalik. Mazali bo'ldi, lekin o'xshamadi.